Assalomu alaykum hammaga. Men Adhamjon Hasanboy, Uranus Invest o'quvchisiman. D7 hamda Pro 6 guruhi talabasi bo'lganman. Hozirda kurslarni bitirib, o'zim bozorda bemalol savdo qilyapman. Hozirgi natijalarim, hozir men o'zi kichkinaroq shotlarda ishlayman, nano shotda ishlayman. Nano shotda fundamental analiz bo'yicha 2 kunda birinchi $400 kremli shot bilan 2750 dollar profit bo'ldi. Keyin ertasiga yana xuddi shunday fundamental analiz bo'yicha 270 dollar balans bilan 760 dollar profit bo'ldi. Shunda 2 kun ichida 3300 dollar sof foyda qildim. Men Uranus Invest o'qiganimdan juda ham xursandman. Meni bekka kelishimgacha yordam bergan moddiy tarafdan dadamga, motivatsiya bergan ota-onamga kattakon rahmat deyman va o'qituvchilarimga ham kattakon rahmat. Shu darajaga yetib kelishimga yordam bergan, bilim bergan To'xtasin akaga Jasur akaga, Feruz akalarga kattakon rahmat deyman. Agar ikkilanib o'ylanib o'qiyman, o'qimayman deb yurgan bolalar bo'lsa, ikkilanmasdan gazini bosish kerak, soqqan qilish kerak. Uranus Invest'ga gap yo'q, hammasi cho'tki.